xalq ta'limi vazirligi tomonidan 2020-2021 o'quv yilidan boshlab umumta'lim maktablarida Face id texnologiyasiga asoslangan elektron davomat tizimini joriy etish ishlari olib borilmoqda hozirgi kunga qadar toshkent shahridagi 100 dan ortiq maktabda bu tizim joriy etildi 2021-2022 o'quv yilida esa elektron davomat tizimi poytaxtimizdagi 297 ta umumta'lim maktabiga o'rnatiladi gulnora qoraboyeva tafsilotlar bilan insonni yuzidan tanish texnologiyasi asosidagi elektron davomat tizimi o'qituvchi hamda o'quvchilarning maktab hududiga kirishi va chiqishlari jarayonini xavfsiz hamda to'siqsiz tashkil etish imkonini beradi mazkur tizim xavfsiz maktab loyihasi doirasida amalga oshirilmoqda face id ya'ni yuzdan tanish tizimini toshkent shahrining yuzta maktabiga o'rnatdik keyingi o'quv yilida xudo xohlasa bir yuz to'qson yettita maktabga rejalashtirganmiz yana o'rnatishi umumiy ikki yuz to'qson yettita maktabda o'rnatiladi shu tizimimiz toshkent shahri bo'yicha loyihani joriy etishdan asosiy maqsadimiz bu maktabdagi bolalarni o'quvchilarni hamda o'qituvchilarni xavfsizligini ta'minlash maktab hududiga begona odamlar kirishini oldini olish begona odamlar kirganda tizim o'zi signal beradi ya'ni tizim administratorlari bor hududiy xalq ta'limi bo'linmalari xususan vazirlikka bu haqida xabar yetib keladi shu o'rinda bir savol tug'iladi xo'sh mazkur tizim Tizim, maktablarda o'rnatilgan turniket yoki boshqa tizimlardan nimasi bilan farq qiladi maktablari hududiga kirishiga va chiqishiga bittadan kamera o'rnatiladi bu kameralar odamni yuzini yüzünü... sekundiga o'n beshta yigirmata odamgacha odam yuzini tanish uh, qobiliyatiga ega ya'ni bu orqali uh, maktab hududiga bola uh, soni ko'p keladi misol uchun ertalab ketish vaqtida ko'p bolalar kelib ketishida ham bemalol har bitta o'quvchini tanish imkoniyatiga ega bundan tashqari bilsangiz oldinlari turniketlar o'rnatilgan bunda karta har xil chiplar uh, yoki barmoq izlaridan foydalanib bolalar to'siqdan o'tgan holda maktab hududiga kirib chiqishgan bu ham jarayonni sekinlashtirgan ham turli xil favqulodda vaziyatlarda bolalarni maktab hududidan tezkorlik bilan chiqish ketishiga xalaqit bergan hozirgi tizimimiz bo'lsa bu kameralardan foydalanganligi uchun hech qanaqa to'siqsiz bolalarni erkin kirib chiqishiga yordam beradi va mabodo favqulodda vaziyatlar bo'lib qoladigan bo'lsa maktab hududida o'quvchilarni maktab hududini tark etishiga tezda tark etishiga yordam beradi poytaxtimizning shayxontohur tumanidagi 20 maktabda 1000 dan ortiq o'quvchi o'qiydi ularning davomatini to'g'ri olib borish maqsadida elektron davomat tizimi mazkur maktabga ham joriy etildi biz uni aqlli kamera deb nomladik kamera oktyabr noyabr oylarida o'rnatildi va ma'lumotlar bazasiga maktabda ta'lim tarbiya olayotgan o'quvchilar pedagog xodimlar hamda kichik xodimlar to'g'risidagi ma'lumotlar hamda ularning foto suratlari joylandi bu kameralar 3 chorak davomida ishga tushadi va o'quvchilarimizning dars jarayoniga kelishi va dars yakunidan keyin o'z vaqtida uyga borishi bo'yicha aniq davomat yuritiladi xavfsiz maktab loyihasi o'zbekiston respublikasi xalq ta'limi vazirligi tomonidan davlat xususiy sheriklik asosida joriy qilinmoqda mazkur xizmatdan foydalanish to'liq ixtiyoriy bo'lib undan foydalanish istagida bo'lganlar tizimda ro'yxatdan o'tishlari hamda loyihani amalga oshiruvchi xususiy sherik tomonidan belgilanadigan to'lovni amalga oshirishlari lozim bo'ladi elektron davomat tizimini kelgusida respublikamizning barcha umumta'lim maktablariga bosqichma bosqich joriy etish rejalashtirilgan gulnora qorboyeva rahmatulla qudratov yoshlar